Alaykum hurmatli obunachilar, do'stlarim, mana bugun 7 aprel. Bugungi videolarimiz Nexia 3 haqida bo'ladi. Nexia 3 qimmat, arzonni ko'rsatishga harakat qilamiz. Videoni o'tkazmasdan ko'ringlar, videoga like bosinglar, obuna bo'linglar. Pastda Instagram kanalimiz chiqqan, Instagram kanaliga obuna bo'linglar. Instagram kanaldan ham videolar chiqadi, yangi-yangi videolar. Birinchi Instagram kanaliga qo'yiladi, keyin YouTube'ga. Shuning uchun Instagram kanaliga obuna bo'lsangiz, birinchilardan bo'lib ko'rasiz. Videoni o'tkazmasdan ko'ringlar, videoga like bosinglar, obuna bo'linglar. Bismillahirrohmanirrohim. Endi birinchi Nexia 3imizdan boshlandi. Birinchi Nexia 3imiz 2019-yil. 4-pokolение propan ballonlarga mashina, avtomat. Nexia 3 qiziqli bilan ochamiz. Nexia 3lardan boshladik bugun. Ballonlarni yaxshi holatda ekan, to'rttala ballonlar. Salon holatlari. 120 ming yurgan Nexia 3. Salon holatlari 2019-yil. Arka holatlar 120 yurgan. Kraska toza, bir qo'l mashinaga. Aka salonni olib chiqqan, o'zlari haydagan ekan. Aka qaraverasizmi? Aka bu kraska toza, ha? Narxi qancha ekan narxi? 9500 deyapmiz. Sunnat qilib beramiz. Kelishtiradi, ha aka. 9 dan past bo'ladimi narx bo'yicha? Qancha bo'ladi aka? Top toza 9 bo'lsa beramiz. Shu berasiz. Beko barter, Avtokreditga 1,5 mingdan chiqadi. Avtokredit, ha? Beko barter yo'q, ha? Yo'q, yo'q. Telefon nomeri ayting. 97lik 97lik 286 86 04. Mayli aka, aloqa chiqishadi. Keyingi avtomashinamiz Nexia 3 2020-yil. Motor holatlar dehqon akalardan. 4-pokolение metallar bu, mana motor holatlar. Aka даже yuvdirmagan ekan ham motorlar. Balonlar o'rtacha holatda, balonlari ham yaxshi holatda ekan. Motor holat, salon holatlari. 140 ming yurgan ekan. Nexia 3. Qancha yuryapti? Holatlari. Motor holatlari. Orqalarida. Aka qaraverasizmi? Aka bu kraska qillari bor ekan. Kraska ikkita oldi крыло da пятно bor, orqa крыло da bitta крыло da пятно. O'ng taraf, ha? O'ng taraf. Chap taraf. Chap taraf. Narx qancha ekan? 7 deyapman. Kelishtiradigan, ha? Aka, sizda nima kanalingizdan kelsa 6600 beraman. 2600 dan 6,5 ekan bo'ladimi aka naqd pul bo'lsa? Naqd bo'lsa gaplashaveramiz. Telefon nomeri ayting. 94lik. 959 88 98. Mayli aka, aloqa chiqishadi. Avtomashinam Nexia 3 2021-yil. Aka olib ochaverasizmi? Ko'raylik. Motor holatini. Hozir motor holatini ko'rsatib o'tamiz. Avtomat. Motor holatlari. Metallarga. Aka расход yo'q, ha? Balon holatlari yaxshi holatda. Salonlari monitorli qo'yilgan. Aka yurgani qancha buni? 56 ming yurgan, ha? Bu generalni ham chiqadimi? Оформление qilish kerak, ha? 3 nomerlarga. Kraska toza, ha? Top toza aka, knopkasi yo'q. Gapirasiz. Любой stoga tekshirib ko'rib olasizlar. Efirgacha o'zing. Viko barter Yo'q, aka, faqat narxda. Naqdga. Narx qancha ekan? 8800 savdosi bor, nima qilib beramiz. 8,5 ming bo'ladi aka naqd pul bo'lsa. Yo'q aka. 8600. 600 bo'lsa ko'ramiz aka. Telefon nomeri ayting. 99 99 597 597 72 77. Mayli aka, aloqa chiqishadi. Keyingi Nexia 3imiz 2019-yil metallarga mashina. Motor holatlari, metallari bor. Balonlari o'rtacha holatda. Salonlarni ko'rsatib o'tamiz. Salon holatlari. Monitorlar bu, video registratorlar bu. 2019-yil dehqondan so'ragan obunachilarimiz uchun. Bagaj holatlarini ko'rsatib o'tamiz. Bagajlari, detallari bu. 2019-yil. Shunda yuvilmagan ekan. Dekollardan. Aka bu qaraverasizmi? Yurgani qancha aka buni? 228 ming yurgan, ha? Kraska xirlari bor ekan. Kraska xirlari bor. Kraska mana shu. Kapotda. O'ng taraf, ha? Ichi o'tmagan, ha? Udar bo'lmagan, ha? Shu kapot kriloga bor, ha, kraska. Ishlari o'tmagan. Yo'q, ishlari ishlab olsangiz bular. Nisbatan nima qo'ymaganman. Chiqarilgan, ha. Narx qancha ekan aka buni? Narxi 5600 kelishib beramiz. Narx pul bo'lsa qanchalar bo'ladi aka? Kelishamiz aka. 5 lar bo'ladimi? Yo'q, 5 lar, 5 dan o'tadi. 5200 lar. 5300, 5400. 5300 lardan. Telefon nomeri ayting. 50 50 720 40 20. 40 20. Mayli aka, aloqaga chiqishsin. Keyingi avtomashinamiz 2021-yil 4-pokoleniya metallari bu, avtomat Nexia 3 motor holatlari. Bolalar yaxshi holatda, yangi bolalar qo'yilgan, bir kiriga ham yurmabdi bolalar. Salon holatlari. 2021-yil. Avtomat bagajlarni ko'rsatib o'tamiz. Bagaj holatlari 2021-yil. Aka qaraverasizmi? Kraska xillari bor ekanmi? Kraska bir ikkita detalda bor, lekin unaqa udar bo'lmagan, ha? Petnolari bor. Yurgani qancha? Yurgani 91. 91 ta. Bu narxi qancha deyapsizlar? Narxini qancha qilib beramiz? Qolgan 7700. 7,5 lar bo'ladimi aka? 7700, ha? Oxiri 7700 naqd pulga. Telefon nomeri ayting. 99 304 36 99. Qarang, bu 01 ekan, general ham chiqadimi? Generalniy bo'lsa generalniy, оформление, оформление. Dokument muammo yo'q. Mayli aka, aloqaga chiqsa. Keyingi Nexia 3imiz mana chokka svetlarda 2019-yil avtomat. Mana shu benzinga ekan, motor holatlari. Bolalar yaxshi holatda. Chokka svet Nexia 3 avtomat, salon holatlari. Hozir orqalarini ko'rsatib o'tamiz. Mana bagajlar. Aka bu yurgani qancha? 95 ming yurgan. Hozir kraskalarni suramiz. Aka qaraverasizmi? Aka qaraverasizmi? Qaraverasiz. Kraska xillari bor ekan? Kraskasi top toza 95 ming yurgan. Alo. Kraskasiga ham javob, probegiga ham javob. Bekup barter. Kelishamiz aka. Sal bir oy 2 oy. Narxi qancha ekan? 8 mingga beramiz. Telefon nomeri ayting. 93 331 42 22. Mayli aka, aloqaga chiqishadi. Keyingi avtomashinam Nexia 3. Benzinga mashina. Motor holatlari. Aka, bu motorlar xarajat yo'q, ha? 21 dedizmi yilini? 20 yil. Ha, 20. Bolalar. Chani ham bolalar qo'yilgan o'rtacha holatda. Salonlar. Salon holatlari. 2020-yil benzinga mashina. Aka, yurgani qancha buni? 116 ta. 116 ming yurgan, ha? Bir qo'l moshi. Bir qo'l moshi. 7,5 ming. Narxi holatlari. Aka, qaraverasizmi? Bu краска xirlari bor ekan. Краска toza, aka. Краска toza, ha? Ha, Bir qo'l moshi. Bir qo'l moshi. Narxi qancha ekan? Narxi 7,5 ming deyapmiz, kelishtirib beramiz. Naqd pul bo'lsa, aka, qanchalik bo'ladi? Dangal ayting. Telefon qilsa nima bo'laveradi? Yettilik bo'ladimi? Yetti nari berib bitib qoladi. Yurgani halol, ha? Halol. Bekup barter. Yo'q, buyuk barter, naqd pul kerak bizga. Dehqonda o'zimiz. Dehqon, ha? Ha. Telefon nomeri ayting. 99lik 449 40 34. Mayli, aka, aloqaga chiqishadi. Keyingi avtomashinamiz 2019-yil Nexia 3. Motor holatlari, benzinga mashina. Ballonlari o'rtacha holatda, 140 ming yurgan. 100 bir круг i 40 140 ming yurgan. Salon holatlari. Nexia 3. Dehqon akalardan. Aka, qaraverasizmi? Краска sheriga bor ekan. Sherlari bor. Keyin bu крыло ga краска bor debsan, orqa крыло. Ichi o'tmagan, ha? Удар pudar yo'q. Narxi qancha ekan? 7000 deyapmiz, kelishtirib beramiz, aka. Naqd pul bo'lsa qanchalik bo'ladi? 6700, 6600larga gaplashamiz. 6600, ha? Telefon nomeri ayting. 93lik 93lik 057 64 88. Mayli, aka. Aloqaga chiqishadi.